Assalomu alaykum, O'zbekiston xalqi, mana Instagram kuzatuvchilar, o'tgan safar video qiluvdik. Qanaqa tayyorlanadi? Mana hozir eritganim, tayyorlaganim, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana hozir, mana qo'limdagilar, ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu mana shu telefonlardan chiqadi. Mana shu telefonlardan, кнопочный telefon, har xil telefonlardan. Mana bunday. Mana hozir man asboblar bilan mana buni qo'yaman, mana o'lchayman. Hozir, mana hozir qo'ydim. Bitta o'lchaymiz. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana чисто tillo. Yana gram 832 gram chiqyapti. Bu bo'ldi. Mana qo'ydim. Endi kattadan boshlayapmiz, mana. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, 881 chiqyapti. Bunisi ham. Mana endi bunisini ham ko'ringlar. 650 gram chiqyapti. Mana bular maydalar, mana. Mana. Mana yaqinroq olib kelib ko'rsatishim ham mumkin. Mana chappa qilib ko'rsatishim ham mumkin. Ko'rayotgan bo'lsanglar, O'zbekiston xalqim, Rossiyani yig'ishtiringlar, shu topaman desanglar, shu yerdan topasizlar. O'zbekistonimiz boylikki. Boshqa nimamiz bor? Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana boylik. Sizlarga kerakmi? Mana. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Kommentariyga yozib qolinglar fikrlaringizni.